Fransiya harbiy samolyotlari bir hafta ichida Boltiqbo'yida Rossiya samolyotlariga 11 marta bostirib kirishdi. Rasmiy bu hodisalarni odatdagidan ko'proq provokatsiyalar deb baholadi. Missiya Estoniya, Latviya va Litva havo hududini himoya qilish, ularning mudofaa qobiliyatidagi kamchiliklarni bartaraf etish uchun NATO qiruvchi samolyotlarini navbat bilan joylashtirishni o'z ichiga oladi. Samolyotlar qo'riqlanadigan zonaga kiradigan noma'lum yoki mos kelmaydigan samolyotlarni ushlab turish uchun yuboriladi. Matbuot kotibi Giyom Vernetning haftalik brifingda aytishicha, tutib olishlarning bunday noodatiy yuqori chastotasi, xususan, xuddi shu davrda Sankt-Peterburg xalqaro iqtisodiy forumiga mezbonlik qilgan Moskvaning mushaklarini burish niyatidan dalolat berishi mumkin. Boltiq dengizi havo politsiyasi Rossiyaning Davosga javobi butun o'nlab yillar davomida tinchlik yoki urushga qarshi qarashlarga duch keldi. Yorqin Sankt-Peterburg xalqaro iqtisodiy forumida ba'zi ishtirokchilar Rossiyani kurashni davom ettirish va G'arb bilan global qarama-qarshilikka tayyorlanishni targ'ib qilishdi. Aksincha, boshqalar yaqinda Ukraina uchuvchisiz uchoqlari Sankt-Peterburg neft terminali va dengiz bazasiga zarba berib, shaharning ayrim qismlari ustidan tutun ko'tarib, urushni deyarli forum ostonasigacha olib kelgan mojaroga barham berishning iqtisodiy foydasini ta'kidladilar. Ushbu qarama-qarshi rivoyatlar Rossiyaning siyosiy va biznes rahbarlari o'rtasida mamlakatning kelajakdagi yo'nalishi bo'yicha jiddiy ichki munozarani ta'kidlab, Ukrainadagi 4 yildan ortiq davom etgan urushdan keyin Putinning qarorlarini shakllantirgan ichki ta'sirlarni ochib beradi. Urushga qarshi rasm uchun surgun qilingan rus oilasi norozilik uchun jazolangan. Atrofdagilar u haqida darhol xabar berishdi va FSB tez orada uning maktabiga ham, uyiga ham tashrif buyurdi. Oxir-oqibat uning otasi qizini qo'llab-quvvatlagani va urushga qarshi chiqqani uchun hibsga olingan. U rus armiyasini obro'sizlantirishda ayblangan. Rossiyaning Sankt-Peterburgdagi neft terminalida Ukraina uchuvchisiz samolyoti hujumidan so'ng portlash sodir bo'ldi. Hujum prezident Vladimir Putin shahardagi yirik iqtisodiy forumda ishtirok etishidan bir necha kun oldin sodir bo'ldi. AQSh Kongressining Vakillar palatasi Trampga qarshi tanbeh sifatida urush vakolatlari rezolyutsiyasini qabul qildi. Rezolyutsiyaning qonunga aylanishi dargumon bo'lsa-da, u Trampning 28 fevralda Eronga hujum qilishda Isroilga qo'shilib, shanba kuni 100 kuniga yetadigan davom etayotgan mojaroga qo'shilish qaroriga qarshi keskin tanbeh bo'ladi. Trump urush uchun Kongressdan ruxsat olishga intilmadi. U janjal yoki qisqa muddatli ekskursiya deb belgilashga harakat qildi. Ammo respublikachi yetakchining chet elda qayta-qayta harbiy kuch ishlatishi Kongressdagi ayrim rahbarlarni hafsalasi pir qildi. Bu konstitutsiya faqat urush e'lon qilish vakolatiga ega edi. Chorshanba kungi ovoz berish bu yil Vakillar palatasi Trampni Eronga qarshi harbiy harakatlari uchun Kongressdan yordam olishga majburlash uchun urush vakolatlari rezolyutsiyasi